Xo'p, bizada vaqtida 100 dollar, 80 dollar sotilgan narsani 40 dollardan beraveramiz. Bu videomizni imkon qadar o'ziz yaqinlaringizni tarqatib qo'ying. Mana biz nima mashinani скидка qilganmiz. Mana shu Monza bo'ladi, mana 1, 2, 3. 3 qator Monza 100 dollardan sotilgan, hozirgi esa 40 dollardan berib yuboramiz. Xohlasangiz Trekkerga bor, mana yaqinroq mana Trekkerlarimiz bor. Trekkerda 4 xilimiz bor mana. Bularni ham sizlarga 40 dollardan berib yuboramiz. O'zi aslida 100 dollardan sotilgan. Nex 3 variantlarimiz bor. Mana Nex 3 ga shuncha variantimiz bor. Nex 3larnikini uni ham 40 dollardan berib yuboramiz mana. Bu yoqda Monza 12 haydagan akalarga Chxoluzdan original 3 xil rangida bor, 3 xil fasonda bor. Bularning razmerlari, qoliplari точно to'sh tushadi. Bularning narxini ham 40 dollardan berib yuboramiz. Agar sizga Malibularlar kerak bo'lsa, Malibularlarni чёткий narxda, original sifat. И bitta narsani bilinglar, bizlardan bar olsanglar, servis sentrlarimiz bor. 1 yildami, 6 yildami qaysidir joyi yomon bo'lib ketsa, servis sentrimizga borib shu joyni restavratsiz bo'ladi. И baribir o'ziga 6 oy garantiya beramiz. Do'konimizda assortiment чехол lar ko'p. Telegramdan ссылка sini qoldiramiz. Telegramdan yozsanglar, Instagramga qo'shilsanglar, pastga tashlab qo'ysanglar, har kuni arzon-arzon, sifatli narsalarni zo'r narxda qilib beramiz. Bizning YouTube kanalimizni har doim kuzating, videomizga like bosing, Instagram, Telegramga qo'shilib olinglar. Nima kerak bo'lsa bozordan arzon narxda sifatli qilib beramiz. Gapga javob. И подписка tashlab qo'yish esdan chiqmasin.